Latisha Bayevna, endokrinolog vrach, 30 yildan beri endokrinologiya sohasida faoliyat yuritaman. Endokrinolog shifokor qandli diabet kasalligini, qalqonsimon bez kasalliklar, bu buqoq kasalligi deyiladi xalq o'rtasida, buqoq kasalligini, semizlik, yana boshqa ichki sekretsiya bezlari kasalliklarini davolaydi. Yo, bizani yo'nalishga sezonimiz bog'liq emas. Fasl bog'liq emas bizaga. Bizani kasalliklar hamma mavsumlarda ham kelib chiqaveradi. Qandli diabet ham, qalqonsimon bez kasalliklari ham u mavsum tanlamaydi. Mavsumga bog'liq emas. Qandli diabetni kelib chiqish birinchi sababi o'zi nasliy moyillik. Ikkinchi sababi yana bu boshqa omillar, bu noto'g'ri hayot tarzi. Bu kam harakatlilik, noto'g'ri ovqatlanish. Mana bizani O'zbekistonning xalqi juda ham kuchli ovqatlanadi. Kuchli taomlarni iste'mol qilamiz, lekin o'sha kuchli taomlarning kaloriyasini biz sarflamaymiz. Shu tufayli ham semizlik vujudga keladi. Semizlik bu diabet oldi holati ko'pincha. Keyinchalik bu qandli diabet kelib chiqish xavfi juda ham kuchayadi to'liq odamlarda. Asabiy stresslar sabab turtki bo'lishi mumkin. Masalan, stress yoki har xil noqulay holatlar bular turtki bo'lishi mumkin qandli diabetni kelib chiqishiga. Mana parhez buyuramiz-da, bemor rioya qilmaydi. Keyin o'sha mana infarkt bo'lsa, tomir kasalligi deyish u. Chunki o'sha qon tomirlari devorlarini qallashish kechadi. Yana boshqa protsesslar kechadi. Shu tufayli infarkt, insult vujudga kelishi mumkin-da. O'shani oldini olish maqsadida diabetda asorati mana shu ham. Insult ham, infarkt ham, oyoqlarni mana amputatsiyalar ham, shular hammasi diabetda asorati tufayli bo'ladi. Ko'zni ko'rmay qolishi ham diabetda asorati. Biz qanchalik parhezga rioya qilsak, qanchalik faol bo'lsak, vrach bilan qanchalik nima deydi, kontaktda ishlasak, o'sha bemor tomonidan shuncha asoratlar kamroq bo'ladi. Biz ularni shunga chaqiramiz, lekin ko'pchilik rioya qilmaydi. Ayniqsa parhez masalasi juda qiyin. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom ham shu ovqatlanish tartibini, ovqatlanish odoblarini juda ham ko'p targ'ib qilgan insonlar. Hammamiz mana O'zbekiston aholisi, hammamiz mana shu tartibli ovqatlanishga o'rganishimiz kerak. Faol hayot tarziga o'rganishimiz kerak. Ovqatni to'yish shart emas. To'ymasdan turish maqsadga muvofiq. Mandela klinikasida har kuni soat 8:00 dan 3:00 gacha haftani har kuni qabul qilaman. Bemalol kelishligim mumkin.